Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz Futbol Mira kanali. Paxtakor va Olimpik o'yindan so'ng Paxtakor va Olimpik bosh murabbiylari o'yin haqida fikrlarini bildirdi. Coca-Cola Super Ligasining birinchi turdan o'rinni olgan Paxtakor Olimpik uchrashuvidan so'ng mezbon bosh murabbiy Maksim Shatskiy uchrashuv haqidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Xayrli kech. Bugun ishtiyoq taraflama yutqazdik. Xuddi katta professor akademiklardek maydonga tushdik. Qiyinchiliklarga moslashishga o'rganib qoldik. Gol o'tkazmaganimiz şey yoki qandaydir mushkul holatga kelsak, o'yin namoyish etishni boshlaymiz. Dastlabki soniyalarda yo'q o'yinga kirishib keta olmaymiz. Bunga nima sabab bo'lishini bilmayman. Bu birinchi bor sodir bo'layotgani yo'q. Superliga ilk turdan o'rin olgan Paxtakor Olimpik uchrashuvida mehmonlar 3-2 hisobida g'alaba qozondi. Mazkur bellashuvdan so'ng olimpiyachilar bosh murabbiy Temur Kapadze o'z fikrini bildirib o'tdi. Assalomu alaykum. Mavsum boshlanishi bilan hammani tabriklayman. O'ylaymanki, bu yil Superliga yanada qiziqarli bo'ladi. Ilk o'yinimizda Paxtakorga qarshi bo'ldi va biz raqibga qarshi yaxshi tayyorlandik. Ularni yaxshi o'rgandik va haqiqiy g'alabaga erishdik. Bu bizga dalda beradi va ishonch ortishga sababchi bo'ladi. Dastlabki turda amaldagi chempionni mag'lub etganimizdan xursandmiz. Paxtakor kuchli jamoa, yaxshi futbolchilardan tashkil topgan. Ularni yutganimiz eng muhimi. Yigitlar hali yosh, darvozabonimizning uzoqdan gol o'tkazib yuborishini biz ham istamaymiz. Ammo shunday holat kuzatildi va buni qabul qilishga majburmiz. Bugunki yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz mashhurlardan iborat edi. Agarda videomiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, bir dona like yugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Albatta, kommentariyada ham o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Barchangizga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.